Natijalarini barchamiz o'zimizni kundalik hayotimizga qo'yib turamiz. Bugun 10 yil oldingi O'zbekiston emas, bugungi O'zbekiston, bugungi kunda inson huquqlari, inson erkinliklari masalasi bo'yicha o'rinda prezidentimizni bu eng asosiy ustuvor siyosatlaridan bittasi. Bu arada ayrıca majburi mehnatga butunlay barham berish bo'yicha yana qattiq-qattiq ishlar olib borilmoqda va olib borilgan bir qator normativ huquqiy hujjatlar qonunlarga o'zining sinovlari mavjudlari qayta ko'rib chiqildi, yangilari qabul qilindi, amalga oshirilgan ishlar ijobiy ishlarda buning natijasida bugungi kunda mamlakatimizda mana shu majburiy mehnat bolalar mehnatiga barham berish O'zbek paxtasiga nisbatan global boykot bekor qilinganligini e'lon qildi va bu O'zbekiston uchun juda katta ham iqtisodiy ham imij nuqtai nazaridan juda ham katta yutuqqa erishdi desak bo'ladi. Asr davomida O'zbekistonda millionlab insonlar paxta terimiga majburiy ravishda jalb etildi. Har yili sentyabr oyidan dekabrgacha aholining asosiy qismi o'qituvchi va shifokorlar, tadbirkor, ishchi va xizmatchilar, eng achinarlisi maktab o'quvchilari va talabalar paxta terimiga safarbar qilinar edi. Buning natijasida o'zbek paxtasiga boykot e'lon qilingan. Mamlakat esa yillar davomida qora ro'yxatlarga kiritilgan edi. 2023-yil paxta yig'im-terim mavsumida terimchilar uchun shart-sharoit yaratish, mavsum davomida bolalar mehnati va majburiy mehnatdan foydalanmaslik yuzasidan milliy monitoring quyidagi asoslarga ko'ra o'tkazilishi rejalashtirilgan. Odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish milliy komissiyasining 2023-yil 26-iyundagi 16-sonli yig'ilish bayonnomasi bilan tasdiqlangan milliy ma'ruzachi tomonidan 2022-yilda odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish sohasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan tayyorlangan axborotda bildirilgan takliflarni hamda xalqaro tashkilotlarning tavsiyalarini amaliyotga tatbiq etish bo'yicha yo'l xaritasi odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish Milliy komissiyasining 2023-yil 4-avgustdagi 17-sonli yig'ilish bayonnomasi bilan tasdiqlangan Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat departamenti tomonidan e'lon qilinadigan navbatdagi odam savdosi bo'yicha yillik hisobotda O'zbekiston pozitsiyasini yaxshilash bo'yicha tavsiyalarni amaliyotga tatbiq etish yuzasidan chora-tadbirlar rejasi, ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha respublika 3 tomonlama komissiyasining 2023-yil 8-sentyabrdagi 4-sonli majlisi bayonnomasi, milliy monitoring O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi, O'zbekiston savdo sanoat palatasi va O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasiga a'zo bo'lgan fuqarolik jamiyati institutlari vakillari ishtirokida o'tkaziladi. Bu hafta kasaba uyushmalari tomonidan 200 ta bannerlar tayyorlandi va barcha tuman shahar markazlariga, ayniqsa paxta yetishtiradigan bizning tuman shaharlarimizga bu bannerlar ilinadi. Korxona, tashkilot, muassasa hamda odam gavjum bo'ladigan joylarda 10 mingdan ortiq posterlar bugungi kunda joylashtirildi hamda aholiga, mehnatkashlarga ularni qo'llariga 200 mingdan ortiq flyerlar tarqatildi. Majburiy mehnat mumkinmasligi, agarda ularni mehnat huquqlari buziladigan bo'lsa, qaysi telefonlar, qaysi aloqa vositalari bilan ulanishi mumkin va o'zini huquqlarini ta'minlashi mumkin degan ma'noda flyerlar ularni qo'llariga tarqatildi. Biz albatta bu narsalarga qattiq qarshimiz. Men o'ylaymanki, Prezidentimizning olib borayotgan siyosatiga butta o'tirganlar ham bizani joylardagi rahbarlarimiz ham fermer xo'jaliklari ham hamma-hammasi o'zini nima deydi mas'uliyati bilan yondashadi deb o'ylayman. Yo'q, tushundingmi? Yo'q, hech narsa tushunmadim. Bugungi kunda har bir inson, har bir fuqaromiz yakunida chiroyli bir natijalar bilan davra suhbatlarini o'tkazamiz degan umiddaman. Hammanglarga rahmat.